Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar, vatandoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha mana navbatdagi 379-nomerdagi avtobusimiz, aka uka, opa singillar. Abu Saxiy avtovokzalidan to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz amalga oshyapti. Kimda kim shunaqa sifatli avtobusda Moskvadan Toshkentga, Toshkentdan Moskvaga ketmoqchi bo'lsa, mana Abu Saxiy avtovokzalimizga прямой kelib, shunaqa sifatli avtobusda ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilib, bog'lanib, batafsil ma'lumotlarni bilishinglar mumkin, aka uka, opa singillar. Haftada 4 marta reyslarimiz bo'lyapti. Avtobusimiz Yuton, ishonchli, sifatli, зарядка uskunalari, konditsioner, tualet hamda kullerimiz, issiq suv, sovuq suv hamda ishonch kameralarimiz, aka ukalar, 3 ta ishonch kameramiz bor. Avtobusimiz har 4 soat, 5 soatda 3 ta shoferimiz almashib haydashadi, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar, sifatli, ishonchli avtobuslarimiz Moskva Toshkent, Toshkent Moskva.